Assalomu alaykum akalar, hammaniga tinchligini sog', hammani sog' salomat yuribsizlarmi? Xullas kalom, manzilga tushuntiradigan bo'lsak, manzil bu tomon Yangiqo'rg'on center, Mo'ljalman to'liq binosini yo'ni, bu tomonga chiqib ketaverishimiz Iskavot, Navkent, Nana shu tomonni yo'li. Kimga balon akkumulyatorlar kerak bo'lsa, şey kelaverasizlar, shu oladigan odamga ham jo'natib qo'ying, jigar. Shuni oladigan odam shaharga tushib, chega ochganligimizdan bilmasdan shunaqa qilmasizlar. Qaysi shahar narxi bilan bir xil, xudo xohlasa, narximiz. Bu yerdan olgandan keyin shaharga tushib ham narxini surishtirsangiz, narx hijolat qildirmaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaversa, qolganini ichkarida olamiz. 90 murojaat uchun telefon raqamimiz 93 366 404 90 596 408. Aka, joylashgan manzilimiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum akalar, hammaniga. Damazlarga balonlarimizni hadeb Gentra, Pentralarga qo'yaveradigan archa tishli balonlarimiz keladigan bo'lsak, archalarni ham o'zi Dodo xo'jalarni olib kelib qo'ydim. Operator baroq olib keling, bir ko'rsataylik bularni mazajotini. Bismillah. Hadeb Gentraga archa balon qo'yaveradimi? Damazlarga ham archa balonlarni Dodo xo'jalari bor. Archa, shu konni archa deydi manni. Largon firmasi. Prefektga, качество si, yumshoqlikqa o'ta go'zal bo'ladigan, haqiqiy xizmat qiladigan archani ham sifatlilar, o'sha moshina oyoqda to'rbuchar turadigan. Ko'p balonlar militsioner qo'nib qoldi, chekkasi o'ttasa chiqib ketadi. Bularda unaqangi bo'lmaydi. Germanskiy texnologiya bo'yicha chiqadigan. Baroqatgina operator. Man M plus S. O'zi alohida qorin emblemasini qo'yib qo'ygan. Qo'rida ham qiynatmaydigani, jigar, man Largon o'sha xo'jasini qo'yasiz. Archa ham shu pulni archasi bo'lgan. Sifatli, garantiyli bo'ladi. Balonlarimiz keladigan bo'lsa, yumshoqligi o'ta go'zal. Yumshoq, o'ta yumshoq. Manzilimiz yana aytaylik, Yangiqo'rg'on center, Mo'njal soliq binosi yo'ni. Murojaat uchun telefonlarimiz 93 366 400 90 596 408. To'lovlarga keladigan bo'lsa, pulingiz yo'q bo'lsa ham kelaverasiz. 3 oylik, 6 oylik, 1 yillik muddatli to'lovlarimiz bor. Nesiya savdoga kiradi. Hali bo'lib to'lashlarga haligi bank aralashadigan bo'lmaydi. Kelaverasiz, aloqa chiqaverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shu yerdamiz.